Qachon oldingiz? Maqtaning bitta shu bolalarga. Посмотри. Посмотри на красный салон. Anchadan beri mashina minganim yo'q edi. Keling. Ovozsanmi? Xullas, Husnolik moshina olibdilar. Ulug' san Gentrada yururgan ekan. Yep yangi. Wow. Ah, salon hidi. Gap Смотри, что yo'q там ekan. написано? Что там написано? Видишь? Mercedes Benz. Wow. Qimirlayapti-yu. Bu mashinadachi? Man Osmanaga boraman. Osmanaga. Да потому что мотор! Bo'ldi, qachon surishamiz? Lida. Nima? Ko'rmanasiga nima? А этот мне подарок будет? Bor. Давай. Nima? Подарок. Bo'ldi. Подарок bor. Мадина, смотри! Mana bu do'kon arenda pulini 500 Lo'liga berib yuboribdi. Arenda puli ketdi son. Ana. Qilib pulim ko'p bo'lsin. Ulug' ikkiga bo'lib 50-50 dan, hamma. Нет, ulug'ni отдельно дали. Ha, ulug' отдельно berar ekansan. Ko'rmana. Ko'rmasiga. Мужик. Haqiqat yo'q bu dunyoda, yo'q, haqiqat yo'q. Izlamang, qidirmang. Kam bo'lsa ham ko'p o'rnida ko'rarsiz. Qo'shib bersiz, ничего не было бы. Ulug' yog'ini qo'shib beradi. Ладно, багаж покажу. Bagaj olsa, gaz bo'lsa ichida. Там эмблема. Ha. И на нее надо нажать. Смотри. Ты видишь вот эту дорогую эмблему? Ha. Bu qaysi mansabdorlarni tamg'asi bo'ldi ekan? Так нажимаешь на нее, и она открывается. Basni. Bitta propan yo'q gaz, nima dedingiz? Что-нибудь. To'g'ri, mana bu ichidan chiqdimi o'shanda? Mers. Rahmat. Joningiz bitta duo qilib qo'ying endi. Пусть у всех все будет хорошо. Аминь. Hammamizga nasib qilsin. Zo'r.